assalomu alaykum qadrli umid rashidov youtube kanali kuzatuvchilari do'stlar sizlarga bugun navbatdagi bir foydali videomizni olish arafasida turibmiz bittadan layklarni like bosib qo'llab quvvatlab turasizlar obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini bosish esdan chiqmasin Xo'p, videolarimizda bugun biogoms ishlab chiqarish joyidan ko'rsatib o'tib ketyapmiz bu yerda chuvalchanglar ham sotiladi faqat bahordan boshlab hozirda bu yerda tayyor biogomslar bor o'zimizda siroch mana shu ishlab chiqarishlarga keldik kimga kerak bo'lsa surxondaryo bo'yicha eng kami bir tonna olganga dastavkalarini ichida qilib bir ming uch yuz so'mdan yetkazib berish xizmatlari bor o'zbekiston bo'yicha agar sotib olmoqchi bo'lsangiz bir ming uch yuz so'mdan kattaroq partiya olsangiz dastavkalari kelishiladi do'stlar hozirda uch yuz tonna tayyor biogomz bor xuddi mana shunday elaklarda elangan tayyor buyoqda qoplanganlar tayyorlari dastavkaga tayyor holatda turibdi и yana nar yoqda загаовкаlarimiz va buyoqda tayyor bio ham bor qancha kerak bo'lsa pastda telefon raqamlar bor aloqaga chiqasizlar surxondaryo viloyati angor tumani pravda fidokorlar mahallasida turibdi bio mana o'rtoqlar hozir qoplangan tayyor доставкаga <laughs> jo'nab <laughs> ketadi moshinalarga yuklangan ko'plab obunachilarimizga mana shu kanalimiz nomidan kelganlar uchun chiroyli narxlarda qilib berilyapti albatta har doim umid rashidov obunachilariga aksiyalar mavjud do'stlar ularni o'zlarini youtube telegram instagram tarmoqlarida kanallari bor biogomus doktor deb bio yozasiz to'liq ma'lumotlarni shu kanallari orqali olishingiz mumkin bo'ladi agar topolmasangiz opisaniyada ссылкаsini qoldiramiz o'tib bemalol obuna bo'lib qo'yishingiz ham mumkin dehqonchilikka qiziqadigan akalarimiz uchun mana bu tomonda hozirda maydalab tayyorlab qo'yilgan qurish jarayoni ketyapti bu endi elakdan o'tkaziladi aytganimizdek uch tona bor tagi serob bemalol kelaverasizlar agarda chuvalchang biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz ham bemalol murojaat qilasizlar bahordan boshlab shug'ullanib boshlasangiz bo'ladi mana biogoms doktor yozasiz mana bunday ularni o'zlarini logatiplari ham chiqadi telefon nomerlarni ko'rishib yozib olasizlar to'qson to'qqizlik kodi bilan yetti yuz yetmish yigirma bir qirq uch to'qson to'rtlik kodi bilan to'rt yuz oltmish ikki nol sakkiz sakson olti agarda bittasi ishlamasa ikkinchisiga telefon qilasiz ikkinchisi ishlamasa birinchisiga telefon qilasiz sababi surxondaryoda antenna sal muammo bo'lib qoladi qishda xo'sh chivolchang biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun bemalol bulardan chuvolchang sotib olishingiz qanday boqishini hamma narsasini ma'lumotlarigacha o'rganib olish imkoniyatlari bor chuvalchanglarimiz savdosi boshlanganda sizlarga nard navsi bilan yana xudo xohlasa ko'rsatib boramiz kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz mana shunday foydali videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib boraverasizlar bu yerda hozir bizga berilayotgan ma'lumotlarni sizlarga yetkazamiz bularni aytishi bo'yicha boshqa biogomslardan uchta afzallik jihatlari bor ekan birinchisi yaxshilab eshitib olasizlar birinchi afzallik jihati amur daryoni suvida bo'lgan sho'r suv emas amur daryoni suvida tayyorlangan ikkinchi jihatini ko'rsatib o'tib ketamizn mana plashatkalarni ko'rayotgan bo'lsangiz hamma joyi asfalt toproqni ustida emas asfaltni ustida tayyorlangan begona bunday um, narsalar o't to'proq aralash emas toza biogomus uchinchi jihati to'qqiz oy mobaynida mana shu kaliforniya yomg'ir chuvalchanglari to'qqiz oy mobaynida mana shu go'nglarga ishlov berishgan ko'p muddat qayta qayta ishlov berilgandan keyin bularni sifati ham o'zig shunga yarasha yaxshilanib boryapti xudo xohlasa o'zingizni issiqxonalaringiz bo'ladimi dehqonchiligizmi yo bo'lmasa urug'chilik bilan shug'ullanadigan akalarimiz bor gul bilan shug'ullanadigan akalarimiz bo'lsa bemalol qo'rqmasdan sotib olishlaringiz mumkin ichida begona o'ti tosh kesak ko'proq unday narsa yo'q albatta bemalol sotib olishingiz mumkin bo'ladi qo'rqmasdan bir ming uch yuz so'm kelishtirilgan narxi surxondaryo bo'yicha eng kami bir tonna olsangiz dastavkalarini ichida qilib berishadi umid rasiuv obunachilarga agar bir tonnadan ko'proq olsangiz ham yana ham gaplashaverasizlar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat kimga qiziq bo'lgan bo'lsa telefon raqamlariga aloqaga chiqib sotib olib bizni videomizdan foydalanib qolasiz degan umiddamiz hammaga rahmat videolar ma'qul kelgan bo'lsa bitta layk like. ma'qul kelmagan bo'lsa dizlak like. fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirasizlar hammaga rahmat sog' bo'linglar